Assalomu alaykum aziz do'stlar. Qo'limda xorijiy so'zlarni eslab qolish haqida kitob turibdi. Raspichatka qilingan. Texnika zapomenaniya inostranных слов. Neyrobiologiya professori, adashmasam neyrobiologiya professori Kazarenko va uning shogirdi Marat Aleksandr Ziganov avtor sifatida, ya'ni muallifligida yozilgan kitob. Bu yerda mnemotexnika tog usuli haqida yozilgan. Yani qanday qilib shu tog orqali kitob, ya'ni so'zlarni eslab qolish mumkinligini yozilgan. Bilasizlarmi yo'qmi, jahon rekordlarini hammasi tog bilan qo'yilgan. Lekin bitta mani yuragimni achintiradigan narsa bor. Umuman menga tushunarsiz narsa bor, to'g'risi. Bir tomondan tushunarmi, bir tomondan tushunaman. Bir tomondan baribir ham yetib bormaydi oxirigacha. Nimaga bunaqaligini. Odamlar til o'rganadi-yu, til o'rganish jarayonida so'zboyligini oshirishga harakat qiladi. Tilni sostavni holatlari bor, ya'ni gapirish alohida, yozish alohida, o'qish va hokazo. Xullas kalom, siz gapirishni bilsangiz, hali yozishni bilasiz degani emas. Umuman teskarisi. Umuman olganda, semantistika kara galovnog mozga degan tushuncha bor-da. Agar odam o'zini ona tilida noto'g'ri yozsa, katta ehtimolni keyingi tilni o'rganishga qobiliyati o'ta past bo'ladi. Nisbatan past bo'ladi. Mana chunki menga yozilgan ba'zilarini o'qiyman, endi lichkamga hammasini ham o'qiy olmasam ham shunaqa yozishadi insonlar, kap-katta odamlar, men hayron qolamanda. Bilmadim degan so'zda i yo'q, b, l, sh o'rniga w ishlatiladi, misol uchun. Polnostyu xato, xullas. Absolutno xato, polnostyu xato. Men to'g'risini aytaman, o'qiymanda o'zim yo'laman. O'zim yo'laman. Misol uchun, men birinchi bo'lib rus tilida gapirishni boshlaganman. Keyin o'zbek tilini o'rgangan insonmanda. Deydir, 9 yoshimdan o'zbek tilida gapirishni boshlaganman, taxminan. O'qiydigan kitoblarimni 100%, 90% ham emas, rus tilida. Universitet rus tilida bitirdim, diplom va hokazo, hamma narsa rus tilida. Lekin o'zbek tilida maksimal to'g'ri yozishga harakat qilaman. Mabodo post yozsam, qaysidir so'z yozilishini bilmasam ham kamdan-kam bo'ladi bu holat. Men tekshirib ko'raman. Faqatgina ko'rmay qolsamgina xato qilib qo'yish mumkin-da. Odamlar yozishadi o'zini ona tili. Ona tili. Ona tilda yozishadi, shunaqa bir xato yozishadi, biriga bir o'zbek tilida xato yozsa, bu o'zi men uchun zvonok. To'y u inson katta ehtimol bilan nimasidir rivojlanmay qolib ketgan. I til o'rganishga bo'lgan qobiliyati tabiiyki qolganlarga qaraganda sust bo'lishi aniq. Oddiy narsada bu, to'y semantika rivojlanmay qolib ketgan oddiy ona tilisida to'g'ri yoza olmagan inson qanaqadir aqliy faoliyatga qodir bo'lishi nu prinsipi qiyin. Bo'lishi mumkinmi? Mustasno holatlarda. Lekin odatda prosta to'g'ri yozish qiyin bo'lsa, bu degani yo inson kam o'qigan, yo semantika rivojlanmay qolib ketgan, yo ahmoq inson, va hokazo, va hokazo. Bunaqa odamlar slishkim ko'p. Shunaqa ekan har holda. I men shu sizlarga tavsiya beraman. Agar birorta markazingizda bo'lsa, til o'rgatuvchi markazingizda bo'lsa yoki sizlar kimdir ishga olmoqchi bo'lsangiz, diktant yozdirib ko'ringlar. Diktant ona tilida, diktant zo'r, chiroyli, cho'tka yozgan inson odatda semantikasi yaxshi rivojlangan bo'ladi. Semantikasi yaxshi rivojlangan insonni kallasi yaxshilaydi. Ko'pincha. Endi bu panatsiya emas. Hamma diktant to'g'ri yozadiganlar zo'r o'ylaydi degani emasmi? Hozir shunaqa o'ylaydiganlar ham paydo bo'lib qolishi mumkin. Yo'q, bu birinchi barier. Tushunyapsizlarmi? Ohokazo. Shuning uchun boshqa tilni o'rganishdan oldin o'zingizni tilingizda to'g'ri yozishni o'rganing. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Meni rivojlantiring.